Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun aziz do'stlar. Internet orqali bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarimiz, demak, sizlar uchun bizda bir tavsiyamiz bor. Mana aziz do'stlar, hozir o'zingiz ko'rdingiz, xuddi mana shunday ajoyib, mazali, shirin bo'lgan sizlar uchun tayyorlanadigan bu somsalarimiz, kilogrammlik oshlarimiz va eng asosiysi navbakamizning sizlar uchun tayyorlaydigan mazali, shiringina shashliklari. Demak, bizda Sirdaryo viloyati Mirzobod tumani Bog'iston mahallasida yo'l yoqasida aynan sizlar uchun tayyorlanadi. Demak, qiziqqan insonlar bo'lsa, bemalol do'stlari, sheriklari, og'aynilari bilan kelib, bu mazali taomlarimizdan albatta tanovul qilib turishi mumkin aziz do'stlar. Demak, qadrli do'stlarim, sizlar uchun albatta bu joyga kelib, bir marta bo'lsa ham taomlarimizdan tanovul qilib ketishni tavsiya qilib qolamiz. Albatta afsuslanmaysiz, maza qilib dam olib ketasiz degan umiddamiz. Demak, qo'shimcha ma'lumotlar olishdagida bo'lganlar quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin do'stlar.